Jizzax shahrining O'rtatepalik mahallasida bir guruh shaxslar ishtirokida mushtlashuv yuz berdi. Hammasi Jizzax shahrining O'rtatepalik mahallasidagi ovqatlanish shoxobchasida ishlovchi yigitdan tanishi qarzini so'rab kelishdan boshlangan. O'sha damda pulini undira olmasligini sezgan fuqaro mushtlarini ishga soladi. Janjalga boshqa bir shaxs aralashadi. O'z navbatida mushtimi zo'rdan jabrlanuvchiga aylanib qolishini anglagan fuqaro qaytib kelishni va'da qilgancha jo'nab qoladi. Darhaqiqat shu kuni u soat 16:30 da bir qancha tanishlarini ovqatlanish shoxobchasiga boshlab keladi. Bu safar undirilmagan qarzning egasi qaysidir ma'noda shum niyatiga erishadi. Aniqrog'i bezori sheriklar bilan birga unga sal avval qarshilik ko'rsatgan shaxslarning yuz va tana qismlariga zarbalar berishadi. Tabiiyki, bunday xatti-harakatlar jazosiz qolmaydi. Chunonchi jabrlanuvchilar arizasi asosida bezorilarga tegishli tartibda jinoyat ishi qo'zg'atilib, ularga nisbatan javobgarlikni belgilash choralari ko'rildi. O'rtatepali mahallasi kafesida bir tanishimni qarzim olishga borgandim. Shu qarz oldi berdi munosabati bilan tortishib ketdi. Urush janjalga aylanib ketdi. Shu qilgan ishimizdan pushaymonman. Bosh qaytarilmaydi. Shu balla bilan mashina aylanib yurgan paytimiz, shu juramni kafe tarafiga qarab o'tadigan yo'lda ko'rib qolib tushganman mashinadan, keyin o'sha tarafga o'tganman. Borsam pichoq ko'tarib chiqayotganini ko'rib, endi bir-birini pichoqlab qo'ymasdim, ajrataman deb boruvdim. Shu janjal bo'lib ketib qoldi, endi qanday aralashib qo'yay. Bilmay qoldim o'zim ham. Birdan bo'lib ketib qoldi. Qilgan ishimizdan pushaymonmiz. Boshqa qaytarilmaydi. Bo'lib o'tgan janjalga bilmay aralashib qoldim. Bu qilgan ishimdan pushaymonman. Xullas, masalani qonuniy yo'l bilan emas, kuch bilan hal qilishga urinish ayrimlarga qimmatga tushadigan ko'rinadi.